Gələcəkni Plan B bilən rejələşdirin. Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari. Mana biz katta ijodiy jamoamiz bilan ayni paytda Serbiyaga tashrif buyurdik. Sababi aynan mana shu davlatda boks bo'yicha jahon chempionati o'tkaziladi. Mana shu jahon chempionatini yoritish uchun sportsuz saytining kuzatuvchilariga qaynoq lavhalarni, eksklyuziv intervyularni, qiziqarli va eng muhim bo'lgan birinchi ma'lumotlarni aynan sizlarga taqdim etamiz. Aynan shuning uchun biz mana shu davlatga tashrif buyurdik va o'ylaymanki, mana shu jarayonlarni, jahon chempionatining eng kutilmagan voqeliklarini sizlarga birinchilardan bo'lib yetkazamiz. Ko'rib turganingizdek, media xodimlariga ajratilgan maxsus kichik mini avtobus ham yetib keldi va biz hozir mana shu avtobusga o'tirib, xo'p, akkreditatsiyalarimizni olamiz, qura tashlash jarayoni bor va undan keyingi tadbirlarni ham biz sizlarga bevosita mana shunday lavhalar orqali va sportsuz saytida matnli orqali sizlarga xabar berishimiz mumkin bo'ladi. Qani ketdik. Saytining kuzatuvchilari, mana hozir biz Crown Plaza mehmonxonasiga yetib keldik va bu yerda AIBA vakillari joylashgan va ana shu mutasaddilardan biz jurnalistlar uchun tayyorlangan bejiklarni olamiz va undan keyingi jarayonlarni sizga yana taqdim etishda davom etamiz. Hozircha Crown Plazaga yo'l olamiz. Omad aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Omad. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Thank you.
Ольгу. Еще раз поздравляем вас. Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga spiralin va mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va spiralin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spiralin spermatozoidlarning harakatchanligini foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mamulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun blendbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hozirroq qo'ng'iroq qiling 71 kod bilan 200 08 05. Mahsulot sertifikatlangan. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportsuz saytining YouTube kanali kuzatuvchilari. Biz Belgrad shahridamiz. Boisi ertaga ushbu shaharda kattalar o'rtasidagi boks bo'yicha jahon chempionati start oladi. Biz esa shu yerdan turib terma jamoamizni tom ma'noda jahon chempionatida ishtirok etayotgan delegatsiyalarning ichidagi eng yulduzli jamoamizni qo'llab-quvvatlash uchun shu yerdamiz. Shuningdek, ularga oid xushxabarlarni sizga taqdim etib boramiz. Hozir esa biz xorij delegatsiyalaridan O'zbekiston boksi hamda o'zbek bokschilari haqida qanchalik ma'lumotga ega ekanligini so'rab ko'ramiz. Demak, ketdik. O'zbekistonlik bokschilar juda ham ajoyib boks namoyish etishadi. Ularning deyarli barchasi o'z vazn toifasida dunyoda yetakchilardan. Xususan biz O'zbekiston terma jamoasi a'zolarini ham dunyoda birinchi raqamli deb bilamiz. 49 kg vazn toifasida Rio Olimpiadasi chempioni Hasanboy Do'smatov shunday bokschilarning bittasi. Men Abdulla Ibuni, Shri-Lanka boks terma jamoasi a'zosi va boks murabbiyisiman. O'zbekiston bu safargi jahon chempionatiga juda ham yaxshi terma jamoa bilan tashrif buyurgan. Bu yerda Hasanboy Do'smatov, Shahram G'iyosov kabi olimpiyachilarni ham ko'rdim. Shahram ham bu borada 71 kg vazn toifasida ishtirok etmoqda. Ushbu musobaqada terma jamoangiz anchagina yuqori probali medallarni qo'lga kiritish imkoniyati baland. Men ulardan 7 tadan ko'proq oltin medal kutmoqdaman. Va terma jamoangizga omad tilayman. Money. No, it's okay. O'zbekiston boks terma jamoasi juda kuchli va har doimgidek yaxshi bokschilarni o'zida jamlagan. Mamlakatingiz yaxshi bokschilar yetishib chiqarmoqda. Buyuk Britaniya termasi ham O'zbekistonga mashg'ulotlar uchun tashrif buyurgan. Mashg'ulotlar juda ham ajoyib tarzda olib borilgan. Qolaversa, mamlakatingiz ham chiroyli, ayniqsa insonlari juda samimiy va mehmondo'st. Pat McCormack va Fraser Clark Olimpiada o'yinlarida o'zlarini yaxshi tomondan ko'rsata olishdi. Ular hozirda dam olishmoqda. Ammo ularning o'rniga kelgan bokschilar ham yomon emas. Men Cesar Mora, Meksikadanman. Bu yerga Meksika boks terma jamoasi a'zolari bilan birgalikda yetib keldik. Tashkilotchilik va joy masalalari juda yaxshi tashkil qilingan. Shuningdek, bizda musobaqalardan pul mukofotlari yutish imkoniyati borligi ham juda yaxshi. Bu bokschilar uchun muhim jihatdir. Ushbu ajoyib tashkil qilinayotgan janglarda meksikalik bokschilar ham sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritishiga umid qilaman. Barchangiz uchun katta rahmat. Kelajakni Plan Baby bilan rejalashtiring. Hey, hello. Hello. Congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. Thank you. Shukr tashlagan odam shu. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz mana shu reportajni boshlashimizdan avval mana shu AIBA kongressini olib borgan va hozir o'sha qur'a tashlash marosimini
bosh qosh bo'lib turgan odam biz bilan so'rashib ketdi. Sportsuz saytini bildimi? Demak, Sportsuz saytining kuzatuvchilari, biz o'z reportajimizni Serbiyaning Belgrad shahridan davom ettiramiz. Hozirgina bir necha daqiqalar avval mana shu jahon chempionati uchun bokschilar o'rtasida qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Va O'zbekiston nomidan qatnashayotgan 13 ta vazn toifasidagi hamyurtlarimiz o'z raqiblarini bilib olishdi. Ahmadjon aka, keling, hozir mana shu qur'a haqida qisqacha bo'lsa ham fikr bildiraylik. Batafsil ma'lumotlarni albatta siz Sportsuz sayti va uning YouTube'dagi sahifalarida keyinroq tanishib olishingiz mumkin. Hozir dastlabki fikrlar bilan o'rtoqlashaylik. Ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'layotgan Shahram G'iyosov qanday raqibga to'qnash keldi va uning imkoniyatlari qanday? Shahram G'iyosov to'g'ridan-to'g'ri keyingi bosqichda ishtirok etadigan bo'ldi. Albatta, Shahram G'iyosovning imkoniyatlarini barchamiz yaxshi bilamiz. Garchi u professional boksdan yana ortga qaytgan bo'lsa-da, uning salohiyati juda yuqori. U keyingi bosqichda Aslanbek Shimberganov bilan to'qnash kelishi mumkin. Ya'ni qozog'istonlik o'sha o'ziga xos prinsipial raqib. Va o'ylaymizki, mazkur jangda ham yurtimiz g'alaba qozona oladi degan umiddamiz. Ahmadjon aka, hozir mana Hasanbay Do'smatov, Shahobiddin Zoirov, Mirazbek Mirza Halilov va umuman debyutantlar raqiblarini ham bilib olishdi. Ular haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Undan avval esa hozir mana ayni paytdagi biz joylashgan mehmonxonada Olimpiada chempioni, Tokio Olimpiadasi g'olibi Bahodir Jalolov ham yetib keldi va ular mana shu bokschimiz jahon chempionatida ishtirok etmaydi, biroq u hozir mana shu O'zbekiston terma jamoasiga dalda bo'lish uchun qo'llab-quvvatlash uchun aynan mana shu Belgradga yetib keldilar. Nasib etsa ular bilan ham intervyu tashkil etamiz. Endi savolingizga keladigan bo'lsak, albatta Hasanboy Do'smatovga nisbatan qura og'irroq keldi, sababi u ilk bosqichdayoq qozog'istonlik Sakem Bibasinovga qarshi ringga ko'tariladigan bo'ldi. Aynan ushbu jangda g'alaba qozongan taqdirda qirg'izistonlik anchagina tajribali bo'lgan Azad Usenaliyev hamda hindistonlik Dipak qarama-qarshiligini g'olibi bilan jang qiladi. Undan keyingi bosqichlarda esa o'sha Yuberjen Martinez ham o'rin olgan, uning setkasidan bir so'z bilan aytganda xullas oson janglar yo'q Hasanboy Do'smatov uchun, lekin biz unga ishonamiz va umid qilamiz. U o'zini har tomonlama ko'rsata oladi va yakunda jahon chempioni degan nomni qo'lga kiritadi. Mana shu jahon chempionatida ilk bor qatnashayotgan bokschilarimiz haqida qanday fikrdasiz? Mana ularni jahon chempionatdan avvalgi janglarini ko'rib yurgansiz, imkoniyatlarini har holda baholaydigan mutaxassis sifatida. Bilasizmi, terma jamoada jahon chempionatida debyut qilayotgan o'sha Abdumalik Xalakov, Mujbulla Tursunov hamda Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayevlarga qura shuni taqdim etdiki, misol uchun Abdumalik Xalakov bilan Mujbulla Tursunov muvaffaqiyatli harakatini davom ettirgan taqdirda chorak finalda kubaliklar bilan to'qnash keladi. Bilasizki, Kubada boks qay darajada rivojlangan, qay darajada ijrochilarga ega, lekin biz ishonamiz, bu ilk bor qatnashayotgan vakillarimiz albatta o'zlarini ko'rsata oladi. Abdumalik Xalakovning texnikasi nazarimda juda ham kuchli va o'ylaymanki, u ushbu chempionatning kashfiyotlaridan biriga aylanadi. Qadrli do'stlar, Sportsuz saytining kuzatuvchilari, bu quradan keyingi dastlabki fikrlar edi. Batafsil ma'lumotlarni, umuman tahlil va qiziqarli ma'lumotlarni albatta siz Sportsuz sayti va uning YouTube'dagi sahifasi orqali tanishib borasiz degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Sportsuz sayti Serbiyaning Belgrad shahridan reportajlarini davom ettiradi.